Menga qayta yashash uchun imkon berilsa, yuragim o'rniga qo'ydirardim tosh. Shunda yolg'on so'zlar eritolmasdi, ko'zlarimdan esa to'kilmasdi yosh. Menga qayta yashash uchun imkon berilsa, ayol bo'lib emas, erkak bo'lardim. Ojiza bir ayol yoshin oqizmay, uni shodliklarga ko'mib qo'yardim. Menga qayta yashash uchun imkon berilsa, kimsasiz orolni qilardim makon. Hech kim sanchmas edi yuragimga tig', azob bermas edi, bo'lmasdim vayron. Menga qayta yashash uchun imkon berilsa, kerak emas edi boylik, go'zallik, husni bo'lmasa-da oddiy qiz bo'lib, bir dehqon yigitin qilardim baxtli. Menga qayta yashash uchun imkon berilsa, taqdir kitobimni o'qib olardim. Agar qismatimda baxtsizlik bo'lsa, tug'iliboq hayotdan ketib olardim. Menga qayta yashash uchun imkon berilsa.